biz Uchtepa tuman Shofayzbog' mahallasida mana Obod ko'cham, Obod Uchtepam ko'rik tanlovida ishtirok etib, bu ko'rik tanlovida ikkita jamoani tuzildi. Bu jamoamiz birinchi jamoamiz Jonguyar jamoa atalib, ikkinchisi Oqibatli jamoa tuzildi. Bu jamoalar shu bir haftalik ish reja tuzilgan asosida ish olib borildi. Bunda biz shunaqa ishimizdan jamoaning ishidan yuqori balga sazovor bo'ldik. Uchtepam Obod mahallam dasturi bo'yicha ish olib borildi, kuxna cho'ponotda. Bir haftalik ish jarayonida yaxshi natijalarga erishdik. Xudo xolasa kelajakda biz yana ham shu ish olib borishga harakat qilamiz, aholini jalb qilamiz. Aholi ham juda ham xursand. Oldingi ota-bobolarimiz yashagandek ahillikda, poklikda mahallamizni obod qilish. 27 ta jamoa ishtirok etdi. Hozir birin-ketin har bitta o'rnagan jamoalarni taqdimlaymiz. Marhamat, Shofayz bog'i bayram jamoasi birinchi o'rin. Yurakdan Uchtepa hokimligi nomidan yurak bilan tabriklaymiz. Bundan da faol bo'lishingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.